Agar sizga 1 million dollar pul boshqaruvga berilsa, aktivlar portfelini qanaqa nisbatda shakllantirgan bo'lar edingiz? Masalan, farqi yo'q menga 1 millionmi, 10 millionmi, o'zimning prinsipim bor, o'zimning strategiyam bor, o'zimning nima deydi, risk managementim bor. O'shanga yarasha taqsimlanadi. Masalan, faqat fond bozoriga agar fond bozorida savdo qilsam faqat unda biron bir qismini biron sohaga boshqa bir qismini, ya'ni masalan, kamida men 10 ga bo'lib savdo qilaman aktivlarda. Masalan, kim kecha sohasiga bo'lsa, bir 10 qismini qilsam, metal, ya'ni tilla, uran va boshqa kabi emitentlarga o'sha bilan shug'ullanadigan korxonaga yana bir qismini, bitovoy texnika yoki bir reklama anaqalarga bir qismini, telekommunikatsiya sohasiga bir qismini, meditsina sohasiga bir qismini, ya'ni soha-soha bo'lib tashishim mumkin. Agar juda ham konservativ savdo kerak bo'lsa, portfellarga bo'lib tashishim mumkin. Ya'ni 10 ta alohida portfel olaman. A bitta portfelda 30 ta 40 ta kompaniyani jamlanganini hisobga olsa, masalan, oddiy misol energetika sohasi bo'yicha ishlaydigan kompaniyalar portfeli. Unda masalan, batareya chiqazadigan, quyosh anaqa elementlar chiqazadigan kompaniyalar jamlangan bo'lsa, demak bitta portfelning ichida, ya'ni o'zining ichida, ya'ni 30 ta 40 ta kompaniya. Bu degani agar 10 ga bo'lsam, 10 ta portfelga bo'lsa, har bitta portfelning ichida yana 30 ta 40 ta 50 ta ni hisobga olsa, demak men aktivimni bir 300 ta 500 taga bo'lib tashlagan bo'laman. Bu stabil kam bo'lsa ham stabil daromadga olib keladi. Ya'ni bizani sohada muhimi yo'qotmasligiga aytganimda, bu sohani yo'qotmaslikni o'rganish kerak. Yo'qotmaslikni eplasangiz, pul topishni boshlaysiz. Men savolga shu 1 million dollarmi? 1 million. Siz javob beringchi, 1 million dollar pul boshqaruv belgisi aktivlar portfelini qanaqa nisbatda? Taxminlarga o'xshab surardim. Astag'firlo. Yo'q, astag'firlo, hazil bu. Sal anaqa olaylik deb gapirdim. 1 million dollar agar berilsa, biz shu Sanjar aka aytganlardek, haqiqatda aktivning nima bo'layotgan bo'lsa yoki endi IPO'dan chiqib endi bozor kirib kelayotgan narsalar bo'lsa, o'shalarni o'rganib, sekin-sekin kam-kamdan investitsiya qilib qo'ygan bo'lardik. Ya'ni bitta tarafga fokus qilmagan bo'lardik, ya'ni ko'p boshqa sohalarni ham sekin-sekin o'rganib, o'shalarga investitsiya qilishga harakat qilardik. Mana shu gapingizga oddiy bitta misol. Mana hozir bitta portfelni ko'rsatmoqchiman. 10 ta 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta instrumentdan aytganimdek, mana bitta account 10 ta instrumentga bo'lib tashlaganman. Masalan, mana biz ham nima deydi? Biz ham ojiz bandamiz, hammasi 100% prognozimizga to'g'ri chiqmaydi. Mana holatni ko'rsatmoqchiman. Mana holatni ko'rsatmoqchiman. Endi kompaniya otini bekitaman. Ko'rmayaptimi? Mana kompaniya otini bekitmoqchiman, ko'rsatmoqchi emasman, mana ko'rasizlar. 10 taga bo'lingan. 10 tadan mana bittasi minusda. Bittasi minusda, minusni qarang, 0.33%. Qolgani mana bittasi 15% plus, bittasi 5%, bittasi 8, bittasi 19, bittasi 8, bittasi 54, bittasi 4, ya'ni bittasi 91% plusda. Shunaqa shakllanadi portfel. Ya'ni men o'zingizga 100% bizning bilimimizga ishonamiz. Lekin har xil holat bo'ladi o'shanga. Portfel shunaqa shakllanadiki, yoyib diversifikatsiyaning hisobiga portfel shakllanadi. Shunda siz yo'qot tish imkoniyatingiz kamayadi. Yo'qotish imkoniyatingiz kamayadi. Yana qaytarib o'taman, bu sohada yo'qotmaslikni o'rgansangiz, pul topasiz.